Azizlar, man hozir Zambiya va Botsvananing chegarasida turibman. Va bilasizmi, nima sodir bo'ldi? Zambiyaga dagi ofitser mani pasportimni ko'rib, "O'zbekiston, o" deyapti. "Sizlar kecha o'ynadinglar, a?" deyapti. Siz tushunyapsizmi? Siz bir sekundga tushunyapsizmi? Zambiyada o'tirgan, mana bu chegarachida o'tirgan ofitser bizani mamlakatni taniyapti. Ishoning, man 62 ta mamlakatda bo'lgan odamman va har gal O'zbekiston desa, "Qayerda u? Nima mamlakat bu? Qayerda joylashgansizlar? Sizlar tilinglar qanaqa?" deb mingta savol berardi. Hozir bizani odamlar tanishni boshlayapti. Va bu futbolning kuchi, azizlar, va bu mana shu jahon chempionatining kuchi. Biz jahon chempionatiga chiqqanimizni o'zi muvaffaqiyat. Ana shuni o'zi уже g'alaba. Tushunyapsiz? Qolgani muhim emas. 34 yil davomida hech qachon O'zbekistonni eshitmagan bular, jahon chempionati futbolda ko'rmagan, eshitmagan. И вдруг biza paydo bo'lib qolyapmiz. "E", deyapti, "O'zbekiston nima mamlakat bu?" deyapti. Qidiryaptimi? Wikipediyaga kirib o'qiyapti. Hech bo'lmasa kirib bizani arxitekturamizni ko'ryapti. "Vau, chiroyli mamlakat ekan, a, zo'r ekan", deyapti. И nima bo'ladi? Turizm oqimi yana ham ko'payadi. O'zbekistonga bo'lgan qiziqish ortadi. Eng muhimi, oddiy aholi, mana shu 8 milliard dunyodagi aholidan qaysidir foizi bizani, O'zbekistonni aynan jahon chempionati sabab yana ham kuchliroq tanishni boshladi. Zambiyada o'tirgan ofitser bizni tanidimi? Man uchun allaqachon biz yutdik. O'yinning natijasi emas, muhimi, biz ana shu darajaga chiqdik. Ya'ni manaman degan mamlakatlar qatorida turib o'ynayapmizmi? Bizni tanishyapti. Man shundan xursandman. Siz ham shundan faxrlanishingiz kerak. O'zbekiston tanilyapti, O'zbekiston kuchayyapti, O'zbekiston zo'r bo'lyapti. Eng qiladigan zo'r ishimiz mana shu jahon chempionatiga birinchi qadam qo'yganimiz. Qolganini ham eplaymiz. Qolganini ham hali yoramiz, Xudo xohlasa, va men bunga ishonaman.